Amir Temurning so'nggi safari. Doston. Buyuk Turon davlatin sohibi Amir Temur yurtni birlashtiray deb yashadi butun umr. Bu gal Xitoyga yurish so'nggiligin bilmas u, yo'ldagi azoblarga aslo parvo qilmas u. O'trorga yetganida ayoz esib yog'di qor. Amir farmon chiqarib tunashga qildi qaror. Kun botib kech kirganda tezlashdi dovul bo'ron. Askarlar chodir qurib jon saqlar yoqib gulxan. Sayxun daryo shov-shuvi orom bermas quloqqa. Hayolingni buzardi bo'lsa hamki yiroqda jo'shib oqar edi u. Tutqich bermay sovuqqa, dur u gavharlarni sochib qochar qirg'oqqa. Arslonbob koshonasi turar qorga belanib, go'yo uning ustidan tushardi qor elanib. Tushda ko'rib otasin Temur ketdi uyg'onib, padari gaplarini eslar yonib o'rtanib. Vaqtini boy bermay deb tashqariga chiqdi u. Chin davlatin go'yoki bir zumda zabt etdi u. Iloj qancha nachora, maqsad sari intilar, voz kechmasdan yurishdan Allohdan najot tilar. Yodga tushar shu takror, dars ketdi tilda armon. Yorug' dunyo ko'ziga ko'rinardi zimiston, izlab kelgan yoriga. Nechun kelding deb sezib boqsam o'rnida yo'qsiz. Shamollar yursa kezib deb keltirdimda chopon. Yelkaga tashlab turing, amirim siz hamisha salomat bo'lib yuring. Nechun buncha xomushsiz, ne dard qildi faromush? so'radi Bibi xonim suhbatda yonib joni. Turon davlat bayrog'in men ko'klarga ko'tardim. Shunday bo'lsa har qachon maqsadimga yetardim. Xalq dedim, xalqim dedim, umrim o'tdi tashvishga. Mustahkam davlat qurish bilursiz og'ir ishda. Xonim bugun tong chog'i g'alati bir tush ko'rdim. Tabirni topolmay o'zimni behush ko'rdim. Qilichimni otimni padarim olib ketdi. Yetar shuncha shon shuhrat deb meni koyi ketdi. Saltanni ko'tarding, yo'l ochding ilm fanga, ravnaq topdi elu yurt. Topib elu yurt, mehri ortdi vatanga. Qurildi rasadxona, madrasa, minoralar havas qilar hattoki ko'kdagi sayyoralar. Agar barcha akobir qilsa sendek harakat, elu yurt behad yashnab ortaverar barokat. Sochsa holga oq tushdi, yurishni to'xtat bolam, tilagim qabul etsang shod bo'lardi onang ham. Samarqand qad ko'tardi, sayqillashdi yana ham. Jaholat jahillarning bariga berding barham. Shoshiltirmang otajon, hali juda ishim ko'p, oxiriga yetmagan. Yurish u tashvishim ko'p. Yassaviy Bibi xonim koshonasi bitgan yo'q. Peshtoqdagi bitiklar oxiriga yetgan yo'q. Otam qo'lni siltab tushib ketdi shu soyga. Meni dog'da qoldirib bilmam ketdi u qayga. Tushlaring aksi bo'lgay, qo'rqitmang amirzodam. Valiahadlar o'skanda g'amxo'r bo'lur bizga ham. Dalda berdi malika, garchi dilda tahlika. Atrof ostonasida Temurbek bo'ldi xasta. Isitmayu otashda yonardi Amir Temur. Qilgan ulug' ishlari ko'zdan o'tar bir-bir. Chora izlab tabiblar o'tkazdi tunni bedor. Lek aslo bo'ysunmadi ajal otli u g'addor. Sohib Qur'on jonini olib ketdi u battor. El asl o'g'lonini ko'targancha yelkaga, yo'l oldi motam ichra kuyayotgan o'lkaga. Yer yuzining sayqali go'zal poytaxt Samarqand. O'g'lin bag'riga oldi, dilida ming bitta dard. Taxt bo'lgan go'ri amir nochor boqar mung'ayib. 18 ming olamning sarvarlari kelishdi. Ulug' sohib Qur'onni o'z manzilga qo'yishdi. Mangulikka daxldor inson aslo o'lmaydi.
Rasullarni hech qachon mahv qilib bo'lmaydi. Asrlar bo'y cho'zib boqadi sohib Qur'on, unga ta'zimda hamon ko'hna yurt buyuk Turon.